Assalomu alaykum, namanganliklar va vodiy ahli. 18-iyul sanasi, biz o'z ishlarimizni davom ettiryapmiz. Eng sifatli углекислый gazlar quyilish jarayonlari. Bugungi kungi narxlarimiz 90 ming so'm qilib belgilaganmiz. Kilolarimiz 24 kilodan 26 kilogacha. Bizda balon quyilishdan tashqari yana eng malakali ustalarimiz ham ish olib borishadi. Balonlaringni шпиталка qilish va ta'mirlash xizmatlari ham bizda mavjud. Bizda углекислый gazdan tashqari kislorodlarimiz ham bor. Kislorodlarimizni bugungilik narxi 60 ming so'm qilib belgilaganmiz. Hammalaringni Namangan go'zalda kutib qolamiz. Sizlarga xizmat qilganimizdan mamnunmiz. Bu videoni gazli suv chiqaradigan akalarga va контактный сварка bilan shug'ullanadigan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Eng arzoni, eng sifatligi o'zim.